Barchaga salom. Bo'rilar dunyodagi jamiki hayvonlar ichida qo'lga o'rgatib bo'lmas va hech kimga bo'ysunmas hayvonlardir. Ular juda aqlli yirtqichlar. Buning bir misoli esa to'dadagi og'ir jarohatlangan sherigini o'zlari bo'g'ib o'ldiradi. Sababi og'riqdan qiynalib bo'lmasligini va dushman qo'lida asirda qolmasligi uchun amalga oshiradi. Ha, siz taxmin qilganingizdek, bugungi videoroligimiz bo'rilar haqida bo'ladi. Videomizni boshlamasdan oldin kichik bir eslatma. Bunday videolarning davomi uchun videomizga like bosish orqali bizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Siz yaxshilab joylashib oling, biz esa videomizni boshladik. Bo'rilar aqlli bo'lishi bilan birga kuchli va chidamli yirtqichlardir. Ular asosan to'da holatda yashaydilar. Uvullamoq bo'rilarning o'ziga xos aloqa vositalaridan biridir. O'rtacha yashash umri 6 va 8 yil orasi. Bo'ylari o'rtacha 81 cm-gacha yetishi mumkin. Og'irligi erkaklarda 80 kg-gacha, urg'ochilarda esa 55 kg-gacha yetishi mumkin. Va hammani qiziqtiradigan eng asosiysi, bo'rilarning jag'i qanchalik kuchli? Ularning jag'lari o'rtacha 200 kg-ni bosadi. Ammo bu normal holatda edi xolos. Bo'rilar jang payti va xavf ostida qolganlarida bu jag' kuchi 544 kg-gacha yetadi. Bu ko'rsatkich kangal itlardan deyarli 2 barobar ko'p deganidir. Bu degani bo'rilar jang paytida raqibini osongina burdalab tashlashi mumkin degani. Oxirgi izlanishlar natijasi bo'rilar itlarning ajdodlari ekanligi tasdiqlandi. Bo'rilar hidni sezish bo'yicha itlardan anchagina kuchli. Ularning bo'yni qalin va kuchli bo'ladi. Shuning uchun bo'rilar bilan bo'lgan jangda itlar bo'rilarning bo'ynidan bo'g'ib olishi juda ham qiyin hisoblanadi. Bo'rilar itlarga nisbatan yerga yaqin va itlardan kuchli hisoblanadi. Ularning boshi tanasiga nisbatan kattaroq va aqllidir. Bu esa itlardan farqli ravishda to'dadagi sheriklari bilan birga reja asosida ov qilishi va jang qilish imkonini beradi. Bundan tashqari bo'rilar itlarga nisbatan sovuqqa chidamlidir. Ularning itlari uchun maxsus tuzoqlari ham mavjud. Bu tuzoqqa tushgan itlarning hayotda qolish ehtimoli juda ham kam. Kangal itlari bo'rilarni quvlab yeta olmasa, ularni hididan yoki oyoq izlaridan topib borishi mumkin. Lekin ular ham anoy emas. Bo'rilar hid va izlarini yo'qotish uchun shamolga teskari tarafdan yurishadi. Ammo shunday bo'lsa-da, kangal va alabay kabi itlar bo'rilarning hidini seza oladi. Ba'zi manbalarga ko'ra, bo'rilardan ko'paygan ilk it sotlari bu kangallardir. Shu boisdan kangallar bo'rilarning, bo'rilar esa kangallarning zaif joylarini yaxshi bilishadi. Ular o'rtasidagi janglarda ba'zan kangallar, ba'zan esa bo'rilar g'alaba qozonadi. Ammo birga bir holatdagi janglarda ko'pincha bo'rilarning qo'li baland keladi. Qo'ylarni va odamlarni bo'rilardan eng yaxshi himoya qiladigan itlar bu alabay va kangallardir. Bu itlar haqidagi videorolikni kanalimizdan topishingiz mumkin. Endi esa sizlarga bo'rilar hayoti haqidagi ishonib bo'lmas ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Bo'rilarning lideri nima uchun eng orqadan yuradi? Shuni o'ylab ko'rganmisiz? Bu rasm BBC tomonidan suratga olingan va o'rganib chiqilgan. Bu yerda qish kuni yirtqich bo'ri to'dasining qorda ketayotganini ko'rsak bo'ladi. Eng oldindagi 3 bo'ri keksa va zaif bo'rilardir. To'daning tezligini ana shu bo'rilar belgilab beradi. Agarda teskarisi bo'lganda edi, ular orqada qolib ketar va to'dadan ajralib qolar edi. Ularning orqasidagi 5 ta bo'ri esa ulardan biroz kuchlilaridir. Ortidagilar esa normal bo'rilar va orqadagi 5 ta bo'ri esa to'daning eng kuchli bo'rilaridir. Eng orqadagi esa to'daning eng kattasi, ya'ni alfa erkagidir. To'dadagi alfa bo'ri orqada yurib hammani nazorat qilib boradi. Ko'pincha qalin qorli kunlarda bo'rilar to'dasidagi alfa urg'ochi bo'ri oldingi qatordan joy oladi va to'da uchun yo'l ochib boradi. Orqadagilar esa uning oyoq izlaridan yuradi. Bu bilan ular ortiqcha energiya sarflamaydilar. Bo'rilarning to'dasidagi eng kuchli erkak va urg'ochi bo'rilar alfa hisoblanadi va faqatgina ular juftlasha oladi va bolalaydilar. Qolganlarning bolalashga va juftlashishga haqqi yo'qdir. Bu bilan ular to'dada faqatgina kuchli va toza nasilli bo'rilarning dunyoga kelishini ta'minlaydi. Bu alfalar boshliq hisoblanadi va ular o'rtasida liderlik uchun jang deyarli bo'lmaydi.
chunki ular bir to'da emas, bir oiladek bo'lib yashaydilar. Ba'zi bo'ri turlari qo'lga olinganda o'z joniga qasd qilishi mumkin. Bu holat u qochib keta olmasligini his qilganda va chorasiz qolganda o'zini o'zi parchalaydi va o'ldiradi. Ko'pchilik hayvonlarning ota-onasi o'lsa, yosh bolasi ham vafot etadi. Ammo bo'rilarda bunday emas. Ular boshqa bo'ri bolalarini ham o'z bolasidek tarbiya qiladi va voyaga yetkazadi. Bo'rilar faqatgina yeya oladigan miqdordagina ov qiladilar va eng asosiysi, ko'pincha bolali hayvonlarga hujum qilmaydilar. Bu esa bo'rilarning ajoyib xislatlaridan biri. Hattoki ba'zi manbalarga ko'ra, bo'rilar o'z to'dasidagi og'ir yaralangan do'stini qiynalmasligi va asirga tushmasligi uchun bo'g'ib o'ldirishar ekan. Bo'rilarning yana bir xususiyati, erkak bo'rilarga to'dadagi urg'ochi bo'rilar tashlansa ham, ularga tashlanmasligidir. Bo'rilar odamlar singari o'z jufti bilan umrining oxirigacha yashaydi. Urg'ochisidan ayrilgan bo'ri o'z joniga qasd qilishi va o'zini o'zi o'ldirishi mumkin. Urg'ochi bo'rilar o'z juftidan boshqa bir bo'ri bilan jufti o'lmaguncha aslo juftlashmaydilar. Kerak bo'lsa, jinsiy organini parchalab tashlashi mumkin. Shuning uchun ham bo'ri va itlarni juftlashtirish juda qiyin hisoblanadi. Endi esa navbat qiziqarli boshqotirmaga. Ushbu boshqotirmaga diqqat bilan qarang va o'z javobingizni mutlaqo kommentariyada yozib qoldiring. To'g'ri topganlarni esa keyingi videorolikimizda ko'rsatib o'tamiz. Mana yana bir videomizning oxiriga ham yetib keldik. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosishni va kanalimizdagi bir-biridan ajoyib va qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.